Qachon O'zbekistonga boraman? Hozirda koronavirus pandemiyasiga qarshi hozirda yangi vaksina chiqdi. Birinchi vaksinani aynan menga qilasizlar va agarda men sog'-salomat bo'lsam, ushbu vaksinani xalqqa yetkazamiz. Vaksina qo'rqinchlik emas ekan, aynan eng birinchi vaksinani Donald Trump eng yomon ko'rgan insonlar, aynan immigrantlar ixtiro qilishdi. Hozirgi paytda shunaqa rahbarlar bormi ekan? Uni albatta xudo biladi. Umuman garantiya yo'q, ertaga qanaqa bo'lar ekan. Men Xitoyda maqtayotganim yo'q. Ular shunchalik oddiy insonlarki, ularda hattoki mashina ham yo'q. Bilasizlar, 11-sentabr natijasida yo'q ketgan ikkita binoni portlatib yuborishgan, uni o'rniga qurilgan bino immigrantlarga qarshi bo'lgan kayfiyatlar nihoyatda yomon. Bilasizlar, ayniqsa nimagadir bitta ham telekanalda men ko'rmadim, O'zbekiston telekanallarida. XIX asrda butun dunyoda qo'rqinchlik pandemiya paydo bo'lgan edi. O'spa kasalligi. O'sha paytda Yevropa davlatlarida va Chor Rossiyasida ko'plab odamlar mana shu kasallikni natijasida halok etishgan edi. 1768-yilda Chor Rossiyada eng birinchi vaksina chiqqandi va o'sha paytda Rossiyani boshqarayotgan inson Yekaterina II shunday qarorga kelgan edi. Birinchi vaksinani aynan menga qilasizlar va agarda men sog'-salomat bo'lsam, ushbu vaksinani xalqqa yetkazamiz. Vrachlar juda bir panikada bo'lishgan, chunki eng birinchi patsient davlatdagi eng asosiy odam va xatolikka ularda umuman haqqi yo'q edi. Xo'sh, bu eksperiment qanday tugagan? Qolaversa, hozirda koronavirus pandemiyasiga qarshi hozirda yangi vaksina chiqdi. Pfizer kompaniyasi, BioNTech va ko'plab boshqa kompaniyalar tomonidan. Bu vaksinalarni birorta davlat rahbari birinchi bo'lib o'zida emlab ko'radimi yoki yo'qmi? Ularning hammasini ushbu video orqali bilib olamiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. Do'stlarmi, tarix juda bir qiziqarli narsa. O'sha paytda Yekaterina II Angliyadan maxsus vrachni taklif qilgan edi va har ehtimolga qarshi o'sha vrachga demak otlarni tayyorlab qo'ygan edi. Nima uchun? Agarda mana shu vaksina noto'g'ri bo'lgan bo'lsa va u halok etsa, bu vrach tez deyli demak Rossiyadan to'g'ri Buyuk Britaniyaga o'z uyiga tezroq ketib qolish uchun va demak unga nisbatan boshqa hech kim qanaqadir bir yomon ishlarni qilmasligi uchun. Vaksinani qilishgan Yekaterina II-ga bir haftadan keyin o'zini juda ham yomon his qilgan, isitmalari ko'tarilgan, lekin shundan keyin yaxshi natija bo'lgan va hamma bildiki, vaksina qo'rqinchlik emas ekan va ushbu vaksinani butun Rossiya xalqiga tarqatishni boshlashgan edi. Hozirda tarixchilar savol berishadi. Bu nima? Yekaterina II tomonidan bir qanaqadir piarmidi? Reklamamidi? Ha. PR edi. Ha, reklama edi. Lekin juda ham qimmatbaho reklama va PR, chunki mana shu PR natijasida u xalok bo'lishi mumkin edi. Va natijada shundan keyin maxsus bir medal bo'lgan va mana shu medalda Yekaterina II-ni rasmi va demak ushbu medal o'sha paytda vrachlarga tarqatilardi, ya'ni qaysi vrachlar juda katta yutuqlarga ega bo'lgan bo'lsa, mana shu vaksinatsiyada qolaversa, o'spani davolashda yordam berishgan bo'lsa, o'shalarga Yekaterina II tomonidan ushbu medal berilgan edi. Hozirda butun dunyoda koronavirus pandemiyasi tugagani yo'q. Afsuski, antirekordlar har kuni bo'lyapti, ayniqsa shu yerda, Amerika Qo'shma Shtatlarida. Va hozirda butun Amerikada hamda Yevropa davlatlarida immigrantlarga qarshi bo'lgan kayfiyatlar nihoyatda yomon. Bilasizlar, ayniqsa Amerikaning 45-chi prezidenti Donald Trump tomonidan u immigrantlarni nimagadir unchalik yaxshi ko'rmaydi. Hayronmiz albatta, chunki o'z vaqtida uni demak dadasi bu yerga Nyu-Yorkka kelgan paytda tilni ham bilmagan, ishlashga huquqi ham bo'lmagan, lekin o'sha paytda Donald Trumpni o'ziga o'xshagan bu yerda rahbar bo'lganda, albatta u paytda Donald Trumpni dedushkasi bu yerda millioner bo'lib ketmagan bo'lardi. Hammayli u unutgandir tarixda. Lekin aynan Yevropa va Amerika hozirda immigrantlarga unchalik yaxshi munosabat yo'q, lekin aynan eng birinchi vaksinani Donald Trump eng yomon ko'rgan insonlar aynan immigrantlar ixtiro qilishdi. Er-xotin turkiyalik asli Germaniyaga ularning ota-onalari
1950-yillarda ko'chib kelishgan edi. O'sha paytda Germaniya 2-jahon urushidan keyin juda qiynalgan davlat edi, lekin ular o'ziga maqsad qo'yganki, iqtisodiyotni boshqatdan qurishi. Shunda ishchi kuchi yetishmagan edi va ular boshqa davlatlardan iltimos qilib ishchi kuchlarni taklif qilishardi. O'sha paytdan gastarbayter degan so'z paydo bo'lgan. Ya'ni ham mehmon bo'lish, ham mehnat qilish ma'nosida. O'sha paytdan BioNTech kompaniyasini rahbarlari, er-xotinlar, demak, ularni, demak, ota-onalari ko'chib kelishgan Germaniyaga. Demak, rahbarlardan biri u paytda 4 yoshda bo'lgan, unda dasi kelib Ford kompaniyasida oddiy bir xodim bo'lib ishlagan. Ularni turmush o'rtog'i esa Turkiyada tug'ilgan, lekin ota-onasi shunday migrant, turkiyalik immigrant Germaniyada. Natijada bu er-xotinlar shunaqa bir kuchli mutaxassisga aylanishdiki, aynan infeksiyaga qarshi, aynan vaksinatsiyalar bo'yicha va haligacha universitetlarda dars berishadi. Germaniyaning eng zo'r Köln universitetida dars berishadi. Yanvar oyida mana shu yilda koronavirus pandemiyasi endigina o'sayotgan paytda er-xotin juda qiyin yo'ldan borishadi va vaksinaning eng qiyin yo'lini demak amalga oshirib, shunga yarasha BioNTech kompaniyasini ochib va Pfizer degan kompaniyadan 100 million dollar olishadi. Natijada eng birinchi vaksinani aynan ular yaratadi Yevropa davlatlarida. Chunki bilasizlar, eng birinchi vaksina registratsiyadan o'tgan bu Sputnik 5 Rossiyaniki. Mana ko'rib turibsizlar, unchalik Yevropada o'sha immigrantlarga munosabatlari yaxshi bo'lishiga qaramasdan Donald Trampni unchalik immigrantlarga munosabati yaxshi emas. Lekin eng birinchi vaksinani ko'rib turganingizdek, aynan o'sha migrantlar yaratishdi. Mana shunday tarix. Demak, hozirda bu er-xotinlar, aynan mana shu BioNTech kompaniyasining rahbarlari, ular bu juda boyib ketdi. Bundan oldin ham ular boy edi, chunki juda ko'zga ko'ringan mutaxassislar edi va hozirda ularga zakaz tushyapti butun dunyodan. Amerikani o'zidan ularga 100 million dozaga zakaz tushdi. Bu narsa Amerikaga yetarli emas, chunki bizda 300 milliondan ortiq aholi bor. Demak, butun 2021-yilga mana shu immigrantlarni yaratgan vaksinasiga zakaz 1 milliard 300 million doza. Mana shunda. Demak, bu narsa ularga taxminan 13-14 milliard dollar foydani olib keladi. Ular shunchalik oddiy insonlarki, ularda hattoki mashina ham yo'q. Ular velosipedda hamisha ishxonaga borishadi, chunki trafiklarda vaqtini yutqizgisi kelmaydi. Mana shunday. Va mashina olish niyatlari ham yo'q. Yoshlari 60 ga yaqin bo'lmasa. Hozirda endi savol tug'ilyapti, o'zimga ham juda ko'plab sizlardan SMS'lar kelyapti. Qachon men O'zbekistonga boraman? Tezroq borgim kelyapti, chunki bu yil pandemiyada bora olmadim. Hozirda men mana shu vaksinani kutyapman. Endi bu vaksinani xuddi Yekaterina 2-chiga o'xshab, ular rahbarlar birinchi bo'lib o'zlariga qilishadimi yoki yo'qmi? Kecha yangilik o'qib oldim. Amerikaning 3 ta prezidenti, Barak Obama, George Bush o'g'li va Bill Clinton aynan prime efirda televizorda o'zlariga mana shu vaksinalarni qilishmoqchi. Qilishsin. Biz ko'raylik natijasini, chunki vaksinalar ikkita etapdan qilinadi. Birinchisi, keyin ikkinchisi 3 haftadan keyin. Ko'raylik ularni ahvolini. Agarda demak, vaksina yaxshi kuchga ega bo'lgan bo'lsa, balkim mana o'sha paytda qildirishim mumkin. Lekin baribir bu narsaga ehtiyotkorona munosabatim. Chunki birinchi bir tarafdan bu vaksinani juda ham qildirgim kelyapti, chunki tezroq uni qabul qilib, O'zbekistonga borib, yaqinlarim sog'indim, u yerda qiladigan ishlarim ko'p, qolaversa kitobim deyarli tayyor. Uni prezentatsiyasini qilishim kerak. Men kitobim prezentatsiyasini aynan onlayn tarzida yoki 30 kishilik joyda qilgim kelyapti, kattaroq qilgim kelyapti, lekin shunga yarasha, demak, koronavirus bo'yicha, demak, hech qanaqa bir qoidalarni buzgim kelmayapti. Shuning uchun hozirda biz hammamiz kutyapmiz, qanchalik ushbu vaksinalarning kuchi yaxshi bo'ladi. Demak, agarda
hozirgi yangiliklarga qaraganda Amerika Qo'shma Shtatlarida dekabr oyini o'zida 10 millionta odamga ushbu vaksina qilinadi va keyingi oyda, ya'ni yanvar oyida yana 30 million odamga ushbu vaksina qilinadi. Ko'ramiz, chunki hozir boshqa vaksina ham deyarli tayyor, bu Oxford universitetining demak vaksinasi va boshqa vaksinalar mana chiqib kelyapti. Endi Rossiya vaksinasi qanchalik yaxshi yoki yomon yoki Xitoyniki qanchalik yaxshi yoki yomon, bu narsani aytish nihoyatda qiyin, chunki men o'zim vrach emasman bu masalada va kimgadir ishonish bu masalada juda ham qiyin. Qarori masalan bu borada o'zimiz albatta qabul qilamiz. Mana shunday. Aytgancha kitobim bo'yicha agar sizlardan bir kichkina iltimosim bor, ruxsat bersanglar, mana shu videoni tagida siz mana shu videoni qaysi shahardan yoki davlatdan ko'rib turganingizni menga yozib qo'ysangiz, men o'sha ro'yxatni o'qib, birinchidan sizga javob bergan holda, ikkinchidan o'zim uchun bir qaror qabul qilardim. Agar qaysi shaharda meni ko'proq ko'rishyapti, aynan o'sha shaharga borib, xudo xolasa, keyingi yilning boshida men demak kitobimni prezentatsiyasini qilmoqchiman. Demak, O'zbekistonni qaysi shahari va albatta qaysi boshqa davlatda ko'rib turgan bo'lsanglar, o'sha davlatni qaysi shaharidan. Kelishdikmi? Mana shunda. Demak, bugungi video orqali biz bilib oldik, o'z vaqtida Yekaterina II Chor Rossiyasini o'sha paytdagi demak rahbari deymiz endi. Qanchalik katta riskga borib, lekin qanchalik katta foyda qilgani xalqi uchun. Hozirgi paytda shunaqa rahbarlar bormi ekan? Uni albatta xudo biladi. Va hozirgi paytda mana shu koronavirusga qarshi bo'lgan vaksinatsiyada aynan rahbarlar birinchi bo'lib qatnashadimi yoki yo'qmi? Agarda qatnashmaydigan bo'lsa, shaxsan men bunaqa vaksinani qabul qilishga umuman toqatim yo'q. Chunki bu narsaga sal ishonchim yo'qroq. Bu narsani albatta ko'ramiz. Agar haqiqatan ham Amerikaning 3 ta prezidenti shu narsani qiladigan bo'lsa va televizorda bu narsani ko'radigan bo'lsam, o'sha paytda men o'ylab ko'rishim mumkin bu masalani. Mana shunday, bu narsani ham bilib oldik. Qolaversa, aynan Donald Trump va Yevropani ko'plab rahbarlari yomon ko'rgan immigrantlarni yaratgan vaksinasini ham mana ko'rdik va bugunda biz qanaqa qarorga kelishimiz kerak. Tarix shunaqa narsaki, oldinlari hozir mana ko'rib turibsizlarki, Afrika davlatlaridan va demak Sharqiy Yevropa davlatlaridan immigratsiya juda ham kuchli, aynan Amerika Qo'shma Shtatlariga va demak Yevropaning eng rivojlangan davlatlariga qarab. Lekin oldinlari bunaqa emas edi. Oldinlari aynan Afrika davlatlariga ko'plab demak yevropaliklar borishardi. Nima uchun? Chunki Yevropada osharchilik edi, ish yo'q edi. Hozirda demak mana teskarisi bo'lib qolyapti. Umuman garantiya yo'q, ertaga qanaqa bo'lar ekan. Shuning uchun menimcha barchamiz kimdir to'g'risida yomon fikr gapirishdan oldin ozgincha tarixni o'rganib qo'yishimiz kerak. Mana shunday. Aytgancha o'tgan videoda men sizlarga Xitoy to'g'risida gapirib berganimda juda ko'p negativ kommentariyalar oldim. Xitoyni maqtayapsiz deb. Men Xitoyni maqtayotganim yo'q, lekin Xitoyni xalqidagi mehnatsevarlikni va Xitoy hukumati tomonidan aynan tadbirkorlarga ish bo'yicha va biznesga ruxsat berilganligini men namuna sifatida qo'ydim xolos. Lekin Xitoyni qilayotgan ishlari shaxsan o'zimga juda ham yoqmaydi. Ayniqsa birinchi o'rinda uyg'urlarga nisbatan bo'lgan munosabati. Nimagadir bunday qarshiliklarni va bunday negativ kommentariyalarni menga emas, balki Xitoy bilan do'st bo'layotgan ba'zi bir rahbarlarga demak murojaat qilsanglar, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Masalan, Donald Trampning minuslari juda ham ko'p, lekin u Xitoyga qarshi aynan uyg'urlar masalasida sanksiyalar qabul qildi, nimagadir. Lekin biz tanigan rahbarlar nimagadir bunday sanksiyalar qilmayapti va bu masala, ayniqsa uyg'urlar masalasi nimagadir bitta ham telekanalda men ko'rmadim, O'zbekiston telekanallarida. Agar siz ko'rgan bo'lsangiz, bu masalada ko'rsatuv, iltimos ushbu videoni tagida kommentariy yozing. Lekin ishonchim komil, bunday ko'rsatuvlar yo'q. Shuning uchun bunday negativ kommentariylarni aynan bu mavzuda ushbu kanaldagi videolar tagida emas, balki O'zbekiston davlat telekanallarida yozsanglar, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Kelishdikmi? Sizlarga Nyu-Yorkni mana shunday kechki manzarasi yoqyapti degan umiddaman. Bizda hozirda sovuq tushib qolyapti va bu uyimdan unchalik uzoq bo'lmagan joy. Men bu joyni juda ham yaxshi ko'raman. Sababi aynan bu yerda yurgan paytimda mana shunday butun Manhattanni tomosha qilaman. Mana ko'rib turibsizlar, bu Freedom Tower Amerikaning eng baland binosi va qolaversa, demak o'sha paytda bilasizlar, 11 sentyabr natijasida yo'q ketgan ikkita binoni portlatib yuborishgan. Uni o'rniga qurilgan bino bu hozirda Amerikada eng baland bino deb hisoblanadi. 500
41 metr. Agar da futlar bo'yicha hisoblaydigan bo'lsa, 1776, ya'ni Amerikani mustaqillik topgan yili 1776-yilda. Mana atrofda ko'rib turibsizlar, juda chiroyli binolar va men yaxshi ko'rgan barcha ko'priklar bu. Bu yoqqa e'tibor beradigan bo'lsangiz, Brooklyn ko'prigi, u yoqdan keyin Manhattan ko'prigi, Williamsburg, demak, ko'prigi. Men bu ko'priklarni juda ham yaxshi ko'raman. Bu yerda mana Chrysler binosini ko'rib turibsizlar. Bu ham juda bir tarixiy va chiroyli bino. U yoqni nariyoqda boradigan bo'lsak, demak, bu Empire State Building. Bu bino to'g'risida men sizlarga video qilgandim. Dunyodagi qolaversa, o'sha paytda eng baland bino bo'lgan va aynan King Kong kinosi o'sha yerda olingan. Xudo xolasa, agarda unchalik sovuq bo'lmaydigan bo'lsa, balkim qaysi bino to'g'risida men hali video olmagan bo'lsam, o'sha bino haqida sizlarga qolaversa aytgan ish. Bu narsani men sizlardan so'ramoqchiman. Nyu-Yorkni qaysi binosi haqida sizlar video xohlaysizlar? Faqat aytib qo'y. Empire State Building haqida qilgandim. Flatiron Building haqida qilgandim. Demak, Chrysler Building haqida afsuski hozircha qilmagandim. Demak, qaysi bino to'g'risida agar men hali video qilmagan bo'lsam, lekin siz mana shu bino haqida videoni xohlayotgan bo'lsangiz, iltimos ushbu videoning tagida kommentariy tarzida qoldiring va men o'sha kommentariylarni o'rganib chiqaman. Haqiqatan ham ko'p odamlar shu narsani xohlayotgan bo'lsa, demak, aynan shu mavzuda video qilishga harakat qilaman. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat iltimos, dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Birinchisi bu Mr. Atabek Times, u yerda siz ijodimni ilk namunalari va premyeralarni tomosha qilishingiz mumkin. Bu kanalga ssilkani har ehtimolga qarshi ushbu video tagida qoldiraman. Ikkinchi kanal esa bu Mr. Atabek Interview. U yerda siz eng eksklyuziv suhbatlarni, senzurasiz bo'ladigan suhbatlarni, qolaversa O'zbekiston telekanallarida ruxsat berilmagan suhbatlarimni ko'rishingiz mumkin. U kanalga ssilkani ham ushbu video tagida qoldiraman. Qolaversa bizning asosiy kanalimiz Mr. Atabek TV. Ushbu kanalga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'sha shundoqini bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqchang bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yandirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda ko'rishganda, ko'rishguncha.